Assalomu alaykum, Ohangaron tuman fuqarolari, hurmatli iste'molchilar. Mani qisqacha murojaatim shundan iboratki, bugungi kunda yurtimizda anomal sovuq ob-havo kuzatilayotganligi sababli hammangizdan shu bir iltimos qilib qoladigan bir holatlarimiz bugungi kunda tabiiy gazdan oqilona foydalanishda, nosoz gaz jihozlaridan foydalanmaslikda, nosoz gaz jihozlaridan foydalangan holda is gazi ro'y berib yoki zaharlanish o'lim holatlari kuzatiladi. Hurmatli iste'molchilar, bugungi kunda tabiiy gaz bilan gazlashgan xonadonlarimiz soni 16.590 tani tashkil etib, barchasiga zamonaviy Ostin rusumidagi gaz hisoblagichlar o'rnatilgan. Hurmatli iste'molchilar, zarurat sezilmaganda kerakmas bo'lgan gaz jihozlaringizni tabiiy gaz tarmog'idan uzib qo'yishingizni so'ragan bo'lardik. Telefonlaringizga, har biringizni telefon raqamlaringiz bugungi kunda billing dasturiga, ya'ni bazaga kiritilgan bo'lib, bir haftada yoki bo'lmasam oy mobaynida tabiiy gazdan qarzdorligingiz bo'yicha ogohlantirishlar berib boriladi. Vaqtida tarmoqdan uzilib qolmaslik uchun qarzdorligingizga e'tiborli bo'lib, SMS'larni vaqtida o'qib, vaqtida to'lasangiz noqulayliklarni oldini olgan bo'lasiz. Va undan tashqari, hurmatli iste'molchilar, fursatdan foydalanib shuni ta'kidlamoqchimanki, hozirgi kunda Ohangaron tumanida ayrim hududlarida, ayrim mahalla fuqarolar yig'inlarida iste'molchilar tarafidan o'rnatilgan tabiiy gaz o'sha hisoblagichlariga tashqi ta'sir ko'rsatish yoki bo'lmasam o'z boshimchalik bilan yechib olish holatlari kuzatilmoqda. Bu bilingki, o'z o'rnida oilaviy shu byudjetingiz, o'z mablag'laringizga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Hurmatli iste'molchilar, kuzatilayotgan shu yurtimiz bo'yicha hozir kirib kelayotgan o'sha anomal sovuq kunlarda tabiiy gazdan foydalanishda oqilona foydalanishingizni va nosoz bo'lgan gaz jihozlaridan foydalanmasligingizni taklif qilib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.